Sizning go'zalligingiz garovi bu Faberlic Wellness kollagen kokteyllari bilan yanayam mukammalroq. Faberlicdan Wellness kollagen kokteyllari mana shunday порошок ko'rinishida bo'lib, bu kollagen kokteyllarni siz o'z вкус ingizga qarab har xil ta'mlilarini tanlab olishingiz mumkin. Bu kollagen kokteyllar sizni sochlaringizni mustahkamlashi, teringizni tiniqlashtirishi, ajinlaringizni yoyilishiga yordam beradi va shu bilan birgalikda tirnoqlaringizni mustahkamlashida judayam katta o'z hissasini qo'shadi. Bu порошок li kollagen kokteylimizni aynan mana shunday 300 grammli iliq suvga bir qoshiq, bir porsiyaga ega bo'lgan bir qoshiq kollagenimizni solamiz va yaxshilab aralashtiramiz. Albatta, Faberlicning sheykerlari yordamida. Bu kollagenimiz nafaqat sizni go'zallashtiradi, balki sizning chiroyli qomatga ega bo'lishingizga ham yordam beradi. Ha, to'g'ri eshitdingiz. Bu kollagen sizni organizmingizdagi ortiqcha yog'larni eritib yuborish xususiyatiga ega bo'lib, sog'lom va chiroyli ozishingiz mumkin. Faberlic kollagenlari sizning go'zalligingiz garovidir.